Respublikada halok bo'lganlar qabrga qo'yildi. 23 yanvar seshanba kuni tongda Namangan xalqaro aeroportiga avtobusda halok bo'lganlarning tobati ortilgan Favqulodda vaziyatlar vazirligi samolyoti kelib qo'ndi. Bu haqda Daryo muxbiri xabar bermoqda. Samolyotda fojia qurboni bo'lgan vodiyliklarning jasadi keltirildi. Ulardan 31 nafari Namangan, 16 nafari Farg'ona. Andijon viloyati fuqarolari, aeroportda 3 viloyat hokimlari, huquqni muhofaza qilish idoralari rahbarlari hozir bo'ldi. U yerdan mari tobutlar viloyatlarga olib ketildi. Tobutlar avval qurbonlarning oilalariga yetkazildi. Mudarrashuvdan so'ng janoza namozlari o'qildi. Namozlar ayrim joylarda masjidlarda, boshqa joylarda qabristonlarda ado etildi. Shundan so'ng marhumlar qabristonlarga qo'yildi. Ulamolar ularning haqqiga duo qildi.